Tinchlikmi? Eski binoda bir guruh qurollangan kishilar, maktab o'quvchilari hamda Men harbiy bo'lmasam, Sen harbiy bo'lmasang, mana bu sinfdoshlarimiz harbiy bo'lmasa, vatanni kim qo'riqlaydi? Qiz qani? U aniq shu yerda edi. Ichkarida qizim bor. Alim aloqaga chaqiradi. U akamni ko'z oldimda otdi. Biz ham uni qizini ko'zini oldida otishimiz kerak. O'g'lini oldi. Endi sizni so'rasa ham ajablanmayman. qaytyapsiz? Ana u bemor. Ko'zimga issiq ko'rindi. Kim u? Sendagi marazlarmi? Ular bizga podpolkovnikni bermasa-chi? Beradi. Faqat niyatimiz jiddiy ekanligini ularga tushuntirib qo'yishimiz kerak. O'lim biz uchun yakun emas. boshingga osmondan qo'latamiz. O, rais, og'zingga qarab gapir. Endi navbat sizniki.